Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Biz Urganch shahar markazida Dehqon Market, Darital, yon tarafimiz institut. Bu yoqda ko'rib turganlaringiz Solkamotal, Raycenter bozor. 8 qavatli domimizni 7 qavatida lift ishlab turibdi. 60 kvadratli 2 xona sotib qo'yildi. Birgalikda ko'rib o'tamiz. Ko'rib turganlaringiz Dehqon Market. Qisqa yetdik. Aziz yurtdoshlar, 7 qavatga keldik. Aytib o'tganimiz 8 qavatli domni 7 qavatida liftlarimiz постоянно ishlab turibdi. Toza qurilgan dom bu, bilasizlar. 2 xona 60 kvadratli. Bismillahir rohmanir rohim. Kiraverishda chap qo'limizda hojatxonasi. To'rda спальный, bu yon tarafimizda katta zal, bu yonimiz кухня si. Suvlar kirib turibdi. Gaz счётчик larimiz qo'yilgan. Gazlar ham kelib turibdi. Bu yon tarafimizda balkon ochiq. To'g'ri yana Raycenter bozorga qarab turibdi. Bu yon tarafimiz Solkamotal. Bu yon tarafimiz Darital. Urdu institutdan yaqin. Lokatsiyamiz zo'r joylashgan. 60 kvadrat. Bu yonimiz katta zal. 6 metr, 3,5 metr. Koridor ham shunday keng tushgan. Bu yonimiz спальный. Bu yon tarafimiz shu yerdan перегородка qilinib, vanna xonasi bo'lar ekan. Bahosini keladigan bo'lsak 370 million so'm, aziz yurtdoshlar. Like bosib, donish bilishlarga berib qo'yinglar. Zo'r yerda joylashgan, bahosi ham ajoyib. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.